Quyosh chiqib ketgan, bizni uylar zahmana. Zerikib ham ketdim. Bir ish qilish kerak deyman-da. Ha, qo'shni. Ye, assalomu alaykum. Sog'sizmi? Ha, kayfiyatingiz yo'q. Maktabga chaqirtiribdi. Ha, tinchlikmi? O'g'ilcha bir ish qilma, nimadir qilib qo'yibdi. O'shanga tez kelmasangiz bo'lmaydi. Ya, tez boring unda. Borib kelib gaplashamiz-a. Ya, ehtiyot qiling, o'g'ilcha. Bor. Vay! O'g'ilimizni shunaqa aytdi. Assalomu alaykum. Ya, chiqish yaxshi so'lasan. Shoshib ketdim. Shoshib ketdim. Hey! Oğlu oylak sindir gelmiş. Otoyla baysın çakırtıp koşunu yüzüyü. Ye, bolalı gidiyorum şuna kapı. Haa, uzayım iki çevir, bir tinge kımat bolu. Bizden bir kız pasta okur de. Haa, ye. Tırk gözüm. Mı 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 bu meydin mi? Şşşş, kere. Haa, koşun. Kale, nasılsınlar? Haa, az sizi mahtap durun. O zaman, ye. Nasıl sökseş değil misiniz? Ya, ya, kodaya kışkır bizde okul çabazık. Haa? Adaşıp dolu, adaşıp ben telefon numarıydı. Adaştırken bir arzık telefon aldım. Uzayım ama ettim. Qo'yg'lim qo'ydog'izni chop tomaydi gapman. Ha, yo, sizning o'g'lingiz zo'ri bola. Ey, shunday foydasi degan. Sizga o'xshaydi. Ey, rahmat, rahmat. Tushundim men sizlar. O'tiringlar. Qo'sh-qo'sh qilib, bir o'tiramiz. Aldayap. Aldoq. Aldayap. Ey, o'zi birinchi sinfda aldoqchi edi. Ikkinchi sinfga o'tgan, vat yolg'on. Esingizdan sizni kinosib kechalar oyoqlarim nemlik kiyib Meniki dadam o bergin degan esingizdan qo'ysiz. Ha, yana cha anu mashina mi jigar rosolardi, mashina sevg'il esingizdan. To'g'ri. Har doim. Hozir sindirgan qo'ni qo'shdagi ovozi bo'lib ketmasin, sharmanda bo'lib qolmay deb o'zicha rol o'ynayapmizga. Ha, soldingmi? Tish. Ye, o'rganlar. Ha, tur bu yoqqa. Ha, siz o'g'ilcham shu? Ha, biz o'g'il. Ha, siz o'g'lingiz, ha. Bilasizmi aytadi uni yoqqa yuribdi? Nima qilgan? Oynani sindiribdi. Yo, qizlarning sochini tortadi. O'ziga o'zi ana jurnalga baho qo'yibdi. U ham yetmaganday achkiyga pashkarasini chizib qo'yibdi. Qanaqa bola o'zi? Odamchi, tarbiya qilish kerak bu bola, tushundingizmi? Bo'ldi, bo'ldi, gaplashib qo'yamiz. Zo'rlasa, agar yaxshilab chora ko'rmaysiz, o'zingizdan ko'ring, xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi. Bir urardimi? Ha, u ham yetmaganda ana eshmatni o'g'lini boshini yorib qo'yibdi. Yo, men unga qoratdim. Ha, qoratdim. Yo, qorichiga tosh solib otibdi bu. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bolada, bolada. Men hech kimga yetmadim. Maktabda o'zi yopti qo'yibman. Agar yana shunaqa shikal qilib, janjal qilib, agar u bukimni sochini tortib qarayinglar. Agar shunaqa ishlar qiladigan bo'lsa, men boshqa chora ko'raman. Tushundingizmi? Tarbiya qilib olinglar bular. Ey, o'rganlar. O'zingizning o'g'lingiz ekan. Bir qo'shib totib, oshqilar totib. Ey, mahallaga yetkazaylik buni. Unday qilmang. Ey, bolaligimda men bunday qilmayman. Uni qayerdan olding uni? Turq soq narsalarni. Ha, o'zingiz shkopingizdan oldim. Ey, turq, yaqqa o'r, kir ichkariga. Qo'shdi, baki, osh. Mana telefon. Onasi Ha, osh qilyapti. Qo'shni kirib ichmas bo'lmasa, qaramiz. Bo'l. Nari qo'shni eshitmadim. Mahalla kuyiga nima degan odam bo'lib. Bolaligimda bir marta oynak sindirganman. Har doim emasman.